Assalomu alaykum azizlar, aziz kuzatuvchilar. Paxtobod tumani mana bu infeksioniy bolnitsa va mana bu tez tibbiy yordam bo'limi. Shuni oralig'ida xullas kalom shu yorug'lik chiqib turgan joyda achistka qurilgan. Paxtobod tumani shu ko'p tarmoqli poliklinikasi uchun xullas achistkani suvi qandaydir sabablar bilan shu hududda mana oqib yotibdi. Hozir bu suvni ozayib qolgan holatiyu, lekin bundan chiqayotgan hid xuddi hojatxonaning hidi bilan bir xilda hid. Endi bunga biz qanchalik nima sabab, kim sababchi mana ko'rib turibsizlar, oqib turibdi mana. Hech qanaqa bir ne ko'ryapsizlar? Ochiq oydin oqib yotibdi. Iltimos qilardiki mas'ullardan e'tibor qaratib, inson qadri va inson salomatchiligi uchun mana bu oqar zilo suvlarga bu kabi chiqindilar chiqmasligiga qarshi ko'rsatishni iltimos qilamiz. Assalomu alaykum aziz ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Paxtobod tumani poliklinikasidan chiqindi suvlari chiqib daryoga oqyapti degan ma'lumot keluvdi. Shu masalani o'rganish bo'yicha hududga keldik. Mana o'sha qurilma. Aka, assalomu alaykum. Akamiz to'g'rirog'i bu sohaning mutaxassisi emas-u, lekin tushunchasi bor. Aynan shu soha bo'yicha tushunchasi bor, chunki o'zi yashab turgan hududda ham shunga o'xshagan qurilma qurilganligi va xizmat ko'rsatganligi haqida tushuntirib o'tdi. Aka, mana hozir aholidan kelgan e'tiroz bo'yicha keldik-da. Bu haqida kichik bir ma'lumot o'zingiz tushunchangiz berib o'tib ketyanki. Akani bu qurilmani filtr 3 qavat yoki 4 qavat filtrdan iborat. Bu joyda chiqindi suvlarimiz kelib to'planadi. Shu beton quyilgan joyda. Buni ichida to'planadi. To'plangan chiqindini keyin ma'lum soatlar ichida bunga tortiladi. Bunga. Tortilganda ichida trigliçerinlarimiz bor, parchalangan holatda. Bu parchalaydi, parchalab 4 ta filtrdan o'tgandan keyin texnik suv holatiga kelgandan keyin, yana keyin tashqi nimaga chiqarib yuboriladi. Ichidagi quruq massa to'planib saqlanib qoladi. Qaysi qanchadir yilda to'plangan ekan, o'zining miqalari kelib olib chiqib ketadi. Buni bilganimiz sababi biz yashagan domda xuddi shunaqa narsa bor. Faqat biziki bilan buni farqi, bizikida tabletka solgani uchun tabletka holatda narsa solinadi, tozalaydigan narsa. Tezroq bo'ladi. Bu yerda qurilmamizda trigliçerinka solinadi ekan. Shu liçerinkaning yetilish vaqti 1 oy muddat talab qilganligi uchun bitta bu narsamiz muammo bo'lib turibdi hozir. Xullas aka, bu qurilmada endi tozalangan demakdi, ishqor berilgan suv ichimlik uchun yaroqsiz, lekin xo'jalik ishlariga yaroqadi. Agarot sug'organ tenniski suv. Lekin inson salomatchiligi uchun ziyoni yo'q. Lekin ichsa bo'lmaydi, faqat iste'mol uchun emas. Ichimlikka yaroqsiz, lekin tenniski toza suv. Bu hozir bu qurilma ichida nechta filtr bor aka? Hozir 4 ta, har bitta eshigida bittadan filtr joylashgan bo'ladi. Mana 4 ta filtr bor. O'shanga aholidan bugun sasigan hidli suv chiqyapti degan e'tiroz tushdi. Shu masala bo'yicha keldi aka. Xullas aka, ozgina vaqt muddat talab qiladigani demak-ya, lichinka yetilishligi uchun, tabiiy lichinka yetilishligi uchun ozroq muddat talab qiladigan aziz vatandoshlar. Xullas mana qurilma qurilgan, lekin ozroq o'zini muddati bor ekan. Buni haqiqatdan o'sha badbo'y hidlarni yo'qotaveradi unda lichinkasi. Shuna qiladim. Mayli, sog' bo'linglar aka, salomat bo'ling. Kechirgan bo'lsam aka, uzr. Lekin xalqni e'tiroz uchun keldik. Mana ko'rsatuvchilar qurilmani. Mana 4 ta joyda 4 ta filtri bor ekan. Bo'shkani ichida. Shu ichida tabiiy lichinkalar bo'ladi ekan. Shu lichinkalar barcha bakteriyalardan tozalab xo'jalik ishlari uchun foydalanish uchun chiqariladi ekan. Xullas, shunaqa gaplar azizlar.